Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ishimizni bitirib topshirdik. Biza hozir Bog'ot tumanidamiz, Kommunada. Gulzor mahallasi, Hurriyat ko'chasi, 20-uyda G'olib o'tiradigan Hamza og'ani uyindamiz. Bu uyimizga ko'mirdan отопление o'tib berdik. Hamma yo'lni o'zlarimiz bilan kelib, под ключ etib topshirdik, xudo xolasa. Uyimizga общий 7 yera batareya qo'yildi, 9 точка bo'ldi. Bu yerimizga shuningdek alyumin batareyalarimizdan keldik. Har doimgidek 110 штук ketdi. 32likimiz 30 metr, 25likimiz 44 metr, 23 metr 20lik, 5 metr 100lik. Котёл metr hamma narsani o'zimiz bilan keldik. Bitirib, yoqib, qizdirib, tekshirib topshirdik, xudo xolasa. Bu yana birinchi batareyamiz. Bu yeri кухня, eshikdan kiravergan yer. Hammani hisoblab 15lik qo'yib berdik. Обратка lar shu birinchi taxtani tagini o'tib, котёл ni chiqib ketib, ketgan bu yerimizdan xonaga kirizdik. Bu yoqimizdan bonisini o'tirib yubordik. Bu yana ikkinchi batareyamiz. Bonisini 10 li qo'yib berdik. Shu 10dan 8dan kam qo'yishni tavsiyatimiz nima desa, bu yerimiz yuvinganda so'qishmaslik uchun kamida 20-25 gradus bo'lishi kerak. Спальный larimizda 18 gradus yetadi yotganda so'qishimiz. Уже баня da shundan kam issiqlik bo'lsa, tiniga suv degan vaqti so'qishib boshlaysizlar. Потолок lar ham аккуратный 22 turbani o'zini размер ida to'shab bitirib berdik, xudo xolasa. Ikkinchi batareyamiz edi. Bu yine uchinchi batareyamiz. Bu yeri dalan ekan. Boyoqni eshigi har yoq tomirini hisoblab bir yere qo'yib beraverdik 20 da etib. Dalanimiz kichkina ekan, 8 3,5 ekan. Baqimiz ham shu yerdan chiqarib yubordik. 300lik turba 50 sm otsинковый turbadan yasalgan baqimizni qo'yib berdik. Dalanimiz полный 32lik bo'ldi. Bu yerimizda 25lik bo'lib ketdi. Oyoq tagini xalaqit bermay o'yatib, o'ng tagini o'tirib taxlab yubordik. Bu uchinchi batareyamiz. Hammasini 90 gradus bukib, российский kapalak kraniklarni qo'yib taxlab berdik. Bu yana спальный si 5 3,5 oxirgi точка. Bu yerimizga 15lik qo'yildi. Bu batareyalarimiz 1,5 kvadrat qizdiradi deyiladi kitobida. Biz shuni 1,3, 1,2 kvadrata hisoblab qo'yamiz. Nima uchun desa, bizning joylarimiz baland, утеплитель bo'lmagan, shuni hisobina normasidan sal ziyod qo'ygan ma'qul. Ertaga qizmay qolgandan uy qizsa sovutish muammo emas. Krannikini yarim ilasiz, ponni ilasiz, dim qizib ketjak bo'lsa oynani ochib beklaysiz, ishqilib sovutasiz. Lekin qizmay qolsa qishni kuni muammo. Suvini to'k sol, usta top, halak bo'lib yana расход etib batareya olib qura. O'sha arayaqinda 1 million, yarim million deming. Har batareyaga 2-3 bo'yka лишний qo'ydirib bergan ma'qul. Shularni ham inobatga olib planlashtiraverishlar, отопление o'tirjak bo'lib yurganlar. Bu yana 5-batareyamiz zali 7 ga 4 bera 20 qo'yib berdik. Oxirgi точка miz bu. Bu yerimizda yana спальный si 5 3,5 bera 15lik qo'yib berdik. Tepasi primishkadan to'g'ri keldi, shuning uchun bir yoqdan ulab yuboraverdik. Bir yoqdan ulansa yarim qizmaydi, общий qizmaydi degan gaplar bo'libdi kommentariyada, uni qizishini aloqasi yo'q. Полный amaliyotdan o'tgandan keyin ishonch hosil etgan holda bir yoqdan uladik. Qizishini 100% garantiya. Shuning uchun arqayin bo'laveringlar kommentariyachilar. Uyimizda общий hammasi котёл, batareyalar, qo'l haqqi полный bittisi 27 million so'm pul bo'ldi. 2 million avans berdik. Hisob kitobdan qaytib hisoblashib yubordik. Bu uyimiz ham 2 kitobli, ichida 15 turbasi bor. 8 batareyacha qizdiradigan. Qo'lda yasalgan самоделка котёл imizni qo'yib berdik, xudo xohlasa. Ventilyator datchiklarni o'rnatdik. Bularni o'rnatishdan sabab, bu o'rnatildi degani постоянно shunda ishlatilsin degani emas. Просто ko'mirni olishtirish uchun ishlatgan ma'qul. 40 ga qo'yasizlar, 50 ga olib borib o'chiradi, keyin 0 ga qo'yib qo'yaverasizlar. Agar постоянно bunda ishlatsangizlar, ko'mir ko'p ketadi. Bunda ishlatadigan bo'lsa, ichida постоянно ko'mir turishi kerak. Agar ko'mir yo'qolib qolsa, ventilyator uxlab yotaveradi. Nasoslarni qo'ydik. Nero firmasining nasoslari, 32 lik kraniklarimiz. Ishlash tartibi ham mana, nasos ishlagan vaqtda kranik iliq turishi kerak. Bo'lmasa 80% ish o'rni yonida aylanib yotadi. Nasos kerakmidi vaqti to'xtatilgandan keyin обязательно shuni ochish kerak. Agar ochilmasa, котёл shaqirdatib qaynatib tashlaydi. Скорость lardan ikkinchi gradus нормальный, bir kam, uch ko'p. Uchta qo'ysangizlar, котёл ga yaqin batareyalarni ko'proq tortib, oxirgi точка larga kamroq boradi. Gradus datchiklarimizni ham o'rnatdik. 50 gradusni ko'rsatib turibdi. Yoqilganidan 3 soat bo'libdi. Esa ko'p boraverasizlar, layklarni bosib, kommentariyani yozib, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Котёл, radiator, turbalar kerak bo'lsa, yetkazib beramiz. Ishimizga 1 yil garantiya, shu 1 yilning ichida kamisi bo'lsa ko'rib, uzatib, taxlab beramiz. Котёл imiz ham dush chiqmasligini, qizishini, qizdirishini garantiya. Mabodo shunga vaziyat bo'lgan taqdirda ham uzatgidin bo'lsa uzatamiz, bo'lmasa otib urib boshqa котёл qo'yib beramiz. Bundan arqayin bo'laringlar. Klientga boringcha 3 marta 2 atmosfera давление da tekshirilib, keyin klientga boradi. Xudo xohlasa, dush chiqmasligini, qizishini 100% garantiya. Rahmat hammaga e'tibor uchun.